Qorovul. Bugün mana va'daga vafo Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasini boshlig'i Nazar Muhammedov Davron bizni mana qabulimizga bir nechta fuqarolar tashrif buyurganligi mana shu masalada bugungi ko'rib chiqadigan masalamizda o'zi o'sha va'da qilib sizlarning masalani bo'yicha hamma jabrlanuvchi shu masalaga doir hamma fuqarolarni bir kuniga yig'ib shu hafta men va'da bergan edim o'zim uchrashuvni belgilab bu uchrashuvda hamma shu ishga jinoyat ishiga doir hamma masalalarni gaplashib kelishib olamiz hamma bizni og'zimizdan eshitsin buni pirovard maqsadi shu sizlarni boshqa idoralarga sarson sargardon qilmasdan tushunmovchiliklarga barcha qanday bor ichingizdagi tushunmovchilikka shubhaga nuqta qo'yib mana shu bugungi uchrashuvda kelishib olish uchun buni endi eshitinglarda bir masala sizlar menga murojaat qilgan vaqtinglarda bankka savolimiz bor notariusga bor deganinglarga savolinglarga javob uchun man bu rahbarlarini taklif qildim bundan tashqari tergov tomonidan bizni ichki ishlar idoralari tergov tomonidan bank notarius soliq hammasiga reviziya tayinlangan shundaymi shunday o'rtoq reviziya tayinlangan bular faoliyati davomida noqonuniy ish qilgan bo'lsa tartib buzgan bo'lsa hammasiga tergov jarayonida baho beriladi huquqiy baho beriladi javobgarlik bo'ladi aniq hozir bundan tashqari savollarga biza man taklif qildim bu sizlar o'ylamanglar hozir bir siz savol berdingiz bu savol ochiq bu savolni sizgacha tergovchi berib kerak bo'lsa chaqirib so'roq qilib reviziya tayyorlab qonuniy baho berib shuni doirasini ichida sudga beradi kim agar qing'ir ish qilgan bo'lsa shu vaqtda qo'shilishib til biriktirib qaysi idoralarni vakili bo'lishidan qat'iy nazar sudni qonunni oldida javob beradi bu aniq hozir o'zinglarni qiziqtirayotgan tartibi boshqasi bo'yicha bo'lsa mana savol bu aytadi mana hozir bu kishi aytdi bizni mutaxassislar bor man zam управляющий bo'lganman mutaxassislar tartibini aytdiki kelib tushgandan keyin mutaxassis tekshiradi shundaymi shunga asosan bu misol uchun rahbar albatta misol uchun bizni ham qo'l ostimizdagi mutaxassislar bergan qog'oz bo'yicha man imzo qo'yaman bu albatta man ham chiqib borib birma bir uyma uy ichki tekshirishga vaqtim ham boshqam ham yo'q shuning uchun savol bo'lsa bu savol javobgarlik masalasi bu degani bu hozir sizlarga ikki og'iz gap gapirdi ketdi ochiq qolmaydi bu tergovda hali tergov jinoyat ish qo'zg'atilgan tartib qonun buzilgan bo'lsa ichki tartibni buzgan bo'lsa o'zini xulosasi bilan rahbari javob jazo beradi qonun buzgan bo'lsa tergov jarayonida javob beradi bu masala shunday bir tushuntirish bersam agar ruxsat bersangiz marhamat bankdagi savol yo'q manimcha to'g'rimi fuqaro bankdagi savol yo'q o'tirsangiz mumkin bemalol bir tushuntirish bering hurmatli yurtdoshlar Davron Abidovich sizga tashakkur bildiramiz mana 15 marta fuqarolar mana shu qabulga borganda madaniy institutidan chiqdingiz mana xabarlarga ham mutaxassislarga ham barcha jamiyatni bu yerga jalb qilgansiz hozir hamma eshityapmiz man o'ylaymanki yurtdoshlar masalani cho'zib o'tirsak ertalabdan kechgacha bir birimizga savol berib o'tiraveramiz masalani aniq maqsadini aytishimiz kerak to'g'ri emasmi hammangizga kelishishimi hammani ichida savol bor hozir mutaxassis bunaqa javob beryapti bu bunaqa javob beryapti lekin butun boshli mana generalni ham hurmat qilmayapmiz to'g'risida o'zlarimizga ham birozgina sal e'tibor berishimiz kerak shunaqa sharoit yaratib berilishi mani o'zim uchun bu yangilik bo'ladi to'g'risini aytsam hali bunaqasi bo'lmagan misol uchun bu yerda bilasizlar man har doim sizlar bilanman sovuqda ham issiqda ham har doim sizlar bilan yuraman shuning uchun bo'yicha jinoyat ishi davomida hammasi ko'rib chiqiladi
Dramide şu an nasıl düşündü? Doğru düşündü. Hazır bana, biz cevaplardan konutma yapmış, doğru. Hazır bank kodumu çıkardın, arkada bir cevap verildi. Yana başka kodumu çıkardın, arkada bir cevap verildi. Notariusun arkada bir cevap verildi. Siz içinizde hadik var. Lekin ben size gelmek istiyorum ki, şu içinizdeki hadik mi yok artık. Şimdi demek bu auksiyondan alındı mı? Tergov tugamaguncha, sud tugamaguncha bu qayta auksionga qo'yilmaydi. O'rtoq tergov shunaqami? Odamlar o'qib aytgan shunaqa. Bu qayta auksionga qo'yilmaydi, tergov jarayonida hammasi to'xtaydi. Sud yakuniy qarorga kelmaydi. Endi hozir sizlarning qo'lingizdagi shartnomalar bor, to'g'rimi? Sotib olganlaringiz. Har biringizni chaqirtirib tergovchi tushuntirish xat olyaptimi? Olyapti, to'g'rimi? Bu bejizga emas. Bugungi kunda mana hozir bank jalb qilingan, notarius jalb qilingan, boshqa tashkilotlar jalb qilingan bu yerga. Bu nimadan dalolat beryapti, bilasizmi? Bu ichki ishlar boshlig'ining o'zi demak bu jilani nazoratga olganidan dalolat beradi. Biz demak bundan xursand bo'lishimiz kerak. Bu yog'iga bu ish oxirigacha nazoratda bo'lsin, qonuniy bo'lsin hammasi. Hammamizni ta'limimiz shumi, qonuniy qaror topishimiz hammamiz. Hech kimning huquqi buzilmasin, to'g'rimi? Oxirigacha sizlar bilan mana shu sudini ham ko'ramiz, boshqasini ham ko'ramiz. Meningcha o'ylaymanki, bu masalani hozir cho'zib bir-birimizga savol berib o'tirishdan hani yok. Hammasi baribir hozir bu yerda savolga javob berishdan qochgan bilan tergovda baribir har bir xodim o'zini tegishli qilgan harakati bo'yicha uni javobgarligini baribir tergovchi ko'radi. To'g'rimi tergovchi? Har bir xodim qaysi mutaxassis, qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar hamma savollarimizga tergov yakunida javob beradi. Bizda endi bitta narsa savol qiynaganda boshida haligi yaroqda bo'lgan mulkni fuqarolarga sotishga erishgan degan narsa sizni o'ylantiryapti, to'g'rimi? Lekin bu masala ham meningcha tergov yakuni sud yakuni bilan o'z tasdig'ini topadi. Haqiqiy holat chiqadi. Tergovning o'zining muddati bor. Har bir holat bo'yicha biz ham mana jamoatchilik nazorat subyekti sifatida biz ham qiziqib turamiz, bu bo'yicha so'rov beramiz, masala bilan qiziqib turamiz. Sizning o'zingiz bilan ham tergov jarayonida bevosita bog'lanadi. Davronovich, men sizga yana bir bora o'zimni tashakkurimni bildiraman. Shu jamoatchilik nazorati subyekti sifatida mana shunaqa shu ishni oxirigacha o'zingiz nazoratingizda ushlasangiz, men iltimos qilaman sizdan. Nazoratga olganingizni men tushunib yetdim. Buning uchun sizga alohida rahmat. O'sha 15-chi martda uchrashganimizda ham aytdingiz, shu odamlar bilan gaplashaman deb. Bu mana o'zini natijasini ko'rsatyapti. Siz hammani yig'ibsiz bu yerga, hamma tashkilotni o'sha savollarga ham qo'yib berdingiz. Bu yerda hozir shunaqa sharoitlar yaratib berildi. Lekin biz ham baribir shuncha bizni hurmat qilgani uchun biz ham shu o'zimizni hurmatimizni ko'rsatib berishimiz kerak. Biz hozir general-mayor Davron Nazar Muhammedov Abidovichga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirsak-da, shu masalani o'zlari nazoratda ushlab, shu har birimizni haq-huquqimizni himoya qilishda o'zlari amalga yordam bersin. Nima deysizlar? Shu bilan biz bu masalani yakunlasak. Rozimisizlar? Bu nazoratni, bo'ladi, hech qanday masala yo'q. Mana hozir tergovchi samala hozir har bir bu yerdagi to'qadagi rahmat. Har bir bu yerdagi mana jabrlanuvchi 100% hamma telefon, qo'l telefon, kabinet rahbarini, o'rinbosarini Ahmadjon telefonini bilish kerak. Hozir mana bugun nechta odamni tushuntirib bera olsak bularni qoldi. Mana ofa birinchi marta men kelishim. Abdullah hozir vaqti bilmaydi. Tushundingiz? Endi mana shu aytganimdagi bizdan tergov ishi ichki ishlar idoralari. To'g'rimi? Bizdan o'tib, ular bironta fuqaro hokimga, prokuratura, boshqa soliq, boshqa idoralarga borishi kerak emas. Chunki u yerda bularni qiladigan bularni masalasini yechadigan odam yo'q. Masalani yechadigan odam tergov, san tergovchi eng asosiy mana boshlig'i kerak bo'lsa nima, mana o'rin bo'lsa. Tushunarlimi? Shuning uchun oldingi safardagi kelib tushunganmiz, bu nima, bu nima degan gap bo'lmasligi. Shuning uchun mana biz bugun uchrashib, sizlar bilan gaplashdik. Kerak bo'lsa alohida yana uchrashish kerak bo'lsa, men uchrashishga tayyorman. Bu bizning ishimiz, bizdan vazifamiz, masala yo'q. Rahmat. Salomat bo'linglar.